O'g'lim Doniyor, yaxshimisan? Ishlaring joyidami? Qizlaringni turmushga berdingmi? Qiynalmadingmi? Akalaring Bahodir, G'ulomjon, Ravshanbek, Islomjon hamda kelinlarimning hammasi sog'-omon yurishibdimi? Qizim Zulfiyaxonchi, u ham yaxshimi? Doniyor o'g'lim, tug'ilgan kuning bilan chin yurakdan tabriklayman. O'g'ling Diyorxon, yaxshimi uylantiribsan? Seni juda yaxshi ko'raman o'g'lim. O'zingni ehtiyot qil. Aroq tobut mingan otam mening, hech topilmas donam mening. O'g'lim Doniyor, yaxshimisan? Ishlaring joyidami? Qizlaringni turmushga berdingmi? Qiynalmadingmi? Akalaring Bahodir, G'ulomjon, Ravshanbek, Islomjon hamda kelinlarimning hammasi sog'-omon yurishibdimi? Qizim Zulfiyaxonchi, u ham yaxshimi? Doniyor o'g'lim, tug'ilgan kuning bilan chin yurakdan tabriklayman. O'g'ling Diyorxon, yaxshimi uylantiribsan? Seni juda yaxshi ko'raman o'g'lim. O'zingni ehtiyot qil. Aroq tobut mingan otam mening, hech topilmas donam mening.